O'zbekistondagi 7 ta bank aholi uchun rasmiy kurs bo'yicha valyuta ayirboshlash operatsiyalari cheklab qo'yilgani to'g'risidagi xabarga raddiya berganiga qaramasdan, so'mni konvertatsiya qilishda cheklovlar saqlanib qolmoqda. 29 may kuni Ipoteka bank, Ipak yo'li bank, Aloqa bank, Toron bank, Asaka bank, Asia Alliance bank va Sanoat qurilish banklari ozodlikning bunga oid xabarga raddiya berib, jismoniy va yuridik shaxslar uchun valyuta ayirboshlash operatsiyalari muammolarsiz davom etayotganini bayon qilishgan edi. Ozodlik muxbiri nomlari keltirilgan banklarning ayrimlariga xorijga safar qilmoqchi bo'lgan mijoz sifatida murojaat qilib, so'mni rasmiy kurs bo'yicha ayirboshlash imkoniyatlari bilan qiziqdi. Mushtariylar avvalgi maqolaga qoldirgan sharhlardan birida Ozodlik bilan gaplashgan Aloqa bank va boshqa banklarda bir necha mutasaddi ishdan olinganini yozgani bois, bu safar banklarning nomini oshkor qilmaslikka qaror qildik. Ozodlik muxbiri nomi tilga olingan banklardan ayrimlarining Toshkent shahri va viloyatlardagi bo'limlari bilan gaplashdi. Bu suhbatlardan ma'lum bo'lishicha, valyuta ayirboshlash bilan bog'liq vaziyat Ozodlik avval xabar qilganidan ham mushkulroqdir. Toshkentdagi banklardan birining xodimiga ko'ra, agar mijoz bugun valyuta konvertatsiyasi to'g'risida ariza topshirsa, uning navbati noyabr oyida keladi. Aka, navbatga yozilgan bo'lsangiz, navbat bo'yicha qilib beramiz. Hozir juda ko'p odam navbatga yozilgan. Siz 2 hafta avval ariza bergan bo'lsangiz, noyabrlarda navbat keladi. Balki undan ham avvalroq kelishi mumkin. Bu bizga qancha limit ajratishiga bog'liq bo'ladi. Hozir limit juda pasayib ketdi, dedi Toshkentdagi bank konversiya bo'limi mutasaddisi. Ayni paytda ma'lum bo'lishicha viloyatlardagi vaziyat yanada mushkulroq. Samarqanddagi bank shubasining konversiya bo'limi xodimi bugun topshirilgan konvertatsiyaga oid ariza 2016-yilning fevralida qondirilishi mumkinligini aytadi. Odam ko'p, navbat kattayib ketgan. Ertaga kelib ariza bersangiz, aniq ayta olmayman, lekin 2016-yilning fevraliga chiqib qolishi mumkin. Hozir navbatga yozilayotganlarni 2016-yil fevraliga yozib qo'yyapmiz. Bizga hozir limitni juda kam berishyapti. Siz 2 haftadan keyin ketadigan bo'lsangiz, bilmadim, yordam bera olmasak kerak, dedi Samarqanddagi bank bo'limlaridan birining xodimi. Qashqadaryo viloyati Shahrisabz shahridagi bank bo'limlaridan birining mutasaddisi esa umuman valyuta konvertatsiyasi to'g'risidagi arizalarni qabul qilishmayotganini bildirdi. Aka, biz hozir konvertatsiyani qilmayapmiz. Nimaga ekanini aytib bera olmayman, lekin Shahrisabz bo'limida konvertatsiya qilmayapmiz. Viloyatga murojaat qiling, dedi Shahrisabzdagi bank xodimi. O'zbekistondagi eng yirik banklardan birining Andijondagi bo'limi ham valyuta ayirboshlash operatsiyalari jiddiy cheklovlar bilan amalga oshirilayotganini tasdiqladi. Biz birinchi navbatda davolangani ketayotganlarga, xorijda jiddiy operatsiyasi borlarga qilib beryapmiz. Shunda ham oyiga 2-3 odamga kartochkasiga 2000 dollardan solib beryapmiz. Lekin tijorat yoki boshqa maqsadda ketayotgan bo'lsangiz, bu qiyin masala. Hozir 18 odam navbatga yozilgan, shulardan 9-tasi shunaqa operatsiyaga ketayotganlar, lekin savdo bilan ketayotganlarga qilib bera olmaymiz. 2 kun bo'ldi, bitta akamiz o'g'lini buyragini operatsiya qildirgani olib ketayotgan ekan, zo'rg'a respublika orqali hal bo'ldi, dedi Andijondagi bank xodimi. Ozodlik mavzuga oid avvalgi xabarlarida Toshkentdagi bank bo'limlaridagi manbalarga tayanib, cheklov iyul oyiga qadar joriy qilinganini bildirgan edi. Bank xodimlari bilan 4-iyun kungi suhbatlardan vaziyat bundanda murakkab ekani ayon bo'ldi. 29 may kuni bu xabarlarga raddiya bergan 7 ta bankda Ozodlik mushtariylaridan biriga ko'ra konversion bo'lim mutasaddilaridan bir necha nafari ishdan olingan. Sizning maqolangiz chiqqandan so'ng raddiya bergan 7 ta bank, birinchi navbatda Aloqa bankning 5 ta xodimi, jumladan 2 departament boshliqlari ishdan haydalgan. Buning orqasida Markaziy bankning valyutani tartibga solish va nazorat qilish departamenti boshlig'i Ishmetov Temir turibdi, deya yozdi mushtari. Markaziy bankka yaqin Ozodlik manbasi bankning valyuta departamentida Temir Ishmetov ismli mulozim borligi va aynan u mamlakat tijorat banklari kadrlar masalasi bo'yicha tavsiya berish salohiyatiga ega ekanini tasdiqladi. Lekin Ozodlik manbasi shu bilan birga Ishmetov u yoki bu xodimni bevosita ishdan olish vakolatiga ega emasligini ta'kidladi. O'zbekistonda erkin valyuta taqchilligini iqtisodchilar Rossiyadagi mehnat muhojirlaridan pul jo'natmalari hajmining qisqargani bilan izohlamoqda.